Tomorqa oila byudjeti uchun qo'shimcha daromad manbai va shubhasiz bandlikni ta'minlashning samarali yo'lidir. Ayni shu bois uning har qarich yerdan oqilona foydalanish faqatgina yaxshi samara beradi. Ayniqsa bugungi karantin davrida. Masalan, Qashqadaryo viloyatining G'uzor tumanidagi fermerlar, dehqonlar, mirishkor va sohibkorlar yeng shimarib, ishga kirishib, tomorqaning har qarich yerdan samarali foydalanishmoqda. Tumandagi Sherali mahalla fuqarolar yig'iniga qarashli Dashtobod qishlog'ida istiqomat qiluvchi Qurbon Nazar Xushvaqtovning 15 sotixli tomorqasini 5 sotix joyida issiqxona barpo etilgan. Xonadon sohibining aytishicha, bu issiqxonadan 1 yilda 3 marta hosil oladi. Har bir hosildan 15-20 million atrofida daromad qiladi. Ochiq daladagi tomorqaning 5 sotixida ham pomidor parvarishlaydi. Yana 3 sotixiga bulg'or qalampiri, 2 sotixiga piyoz ekkan. Bularning bari tez kunda bozorpop mahsulot beradi. Foydasi ro'zg'or baraka bo'lib kiradi. Dehqonchiligimiz, daromadimiz hammasi shundan. Bizga umuman oziq-ovqatlik muammo bo'lmaydi. Prezidentimizga rahmat, shunday yaxshi sharoitlar yaratib beryapti bizlarga. 3 marta hosil olganga soliqdan ozod deyapti. Bu bizga ayni vaqtda kerak mahalli bo'ldi. Bundan biz xursandmiz. 1 yilga 50-60 million daromad qilamiz. Shundan bozorga sotamiz, o'zimiz yeymiz, doim dasturxonimiz to'kin sochin. Nasib bo'lsa yana faoliyatimiz kengaytiramiz. Yana 2-3 ta oilalarni ish bilan ta'minlaymiz. Ular ham ishli bo'ladi, ham bizga foydasi tiyadi, ham davlatga, ham ro'zg'ariga. Afg'onbog mahallasidagi Ibrohim Begmatov xonadoni esa nafaqat G'uzorda, balki qo'shni tumanlarda ham ko'chatchilar oilasi sifatida tanilgan. Har bahorda ular pomidor, baqlajon, bulg'or qalampiri ko'chatlarini yetishtirib, tomorqachilarga sotishadi. Faqat shuning o'zidan har mavsumda 40-45 million so'm atrofida daromad ko'rishadi. Qolaversa, boshqa ekinlar, mevali daraxtlar, limondan ham tuzukkina foyda keladi. Kuniga 1,5 million, 2 millionlik ko'chat sotaman. Mana shu pomidor ko'chati, bulg'or baqlajon 3 ta tumanni ta'minlayman. Dehqonobodni, Qamashini, G'uzor tumaniga ko'chat yetkazib beramiz. Karantin vaqtida shu aholiga yetkazib berish bo'yicha buyurtma bergan qaysi aholi aytgan bo'lsa, tuman, masalan, Dehqonobodmi, Qamashimi, Qarshi tumanimi, hammasi shu ko'chatni yetkazib beramiz mana shu mashin bilan. Yaqinda tumandagi Chaqir mahallasi hududidan Shahrisabz tumanidagi Sarchashma qishlog'i yoshlari uchun har bir yoshga 1 gektar loyihasi doirasida yer maydoni ajratilgan edi. Bu yerda eksportbop loviya yetishtirishni ko'zlagan yoshlar ham allaqachon dala yumushlariga kirishganlar. Hisob-kitoblarga qaraganda 35 nafar yoshga biriktirilgan mazkur dalaning 1 gektariga 130 kg loviya urug'i sepiladi. Obitobida qilingan parvarish har gektar yerdan 4 tonnadan oshirib hosil yetishtirish bir mavsumda 35-40 million so'm daromad topish imkonini beradi.